Любой тоналка ni bittada o'chirib beradigan мицеллярная вода. Videoni oxirida ko'rsataman. To'g'risini paxta topolmadim. Bu mana shunaqa qilsa chiqadigan мицеллярная вода. Qarab turinglar, qizlar. Nima bu? Bu nima bu deydi-yu. Salfetkani ko'rsataman mana. Mana. Bittada chiqarib beradi. Bu Biodermani мицеллярка lari yashili, yog'li aralashishi uchun, qizili, quruq va чувствительный кожа lar uchun. Bittada makiyajinglarni ko'rdinglar, chiqarib beradi. Mandagi varianti hozir mana bunaqa пампушка li varianti, qizlar. Men bu oqini ham даже olmaganman. Bioderma bu ham. Просто bu yoqdagisi quyiladigan variant. Вот. Именно bir xil narsa. Ishlatadiganlar biladi. Ko'ryapsizlarmi? Bittada o'chiradi. Остатка qoldirmaydigan bir marta ko'rsataman, qaranglar. Mana sindirib qo'ydik o'chirishi ham. Mana, qizlar. Teringlarni ham bittada chiqarib beradi, тушь inglarni ham bittada o'chirib beradi. UMdan topsanglar bo'ladi.